nazorat uz telegram kanalida ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizlik xizmati boshlig'i saidov olim choriqulovichga tegishliligi aytilgan vizitka bilan bog'liq e'lon qilingan xabar bo'yicha quyidagilarni ma'lum qilamiz vizitkada o'zbekiston respublikasi ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i deya noto'g'ri lavozim ko'rsatilganligi ushbu vizitkaning soxtaligi hamda firibgarlik maqsadida tayyorlanganligining yaqqol isbotidir nazorat uz telegram kanalida e'lon qilingan vizitka bilan bog'liq holat joriy yilda yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan aniqlangan hamda belgilangan tartibda bildirgi orqali ma'lum qilingan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilib 1996 yilda tug'ilgan fuqaro soxta vizitka yasaganligi boshqa bir shaxsning ishonchiga kirib uni aldab soxta vizitkani ma'lum bir miqdordagi pul evaziga sotganligi holati bo'yicha chilonzor tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz oltmish sakizinchi moddasi uchnchi qismi ilan jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda suratda aks etgan vizitka soxta bo'lib ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizlik xizmati boshlig'i saidov olimchorqulovichga tegishli emas tashrif qog'ozi hech qanday huquqiy ahamiyatga ega emasligini hech kimga muayyan huquq va imtiyoz bermasligini ma'lum qilamiz agarda vizitka bilan bog'liq holatga duch kelsangiz bir yuz ikki raqamiga yoki ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizlik xizmatining 71 bir kodi bilan 267 60 10 raqamiga qo'ng'iroq qilib xabar berishingizni so'raymiz ayrim ijtimoiy tarmoq faollaridan asoslantirilmagan aniqlik kiritilmagan ma'lumotlarni tarqatmasdan jamoatchilik bilan birgalikda respublikamiz hududidagi avtomobil yo'llarida yo'l transport hodisalarining oldini olish insonlar salomatligini asrash borasida birgalikda kurashishga chaqiramiz zero yurtimizda sodir bo'layotgan har bir yo'l transport hodisalarining ortida jondan aziz farzandlarimiz ota onamiz aka ukalarimiz va opa singillarimizning hayoti turganligini unutmaylik shaxsning qadr qimmati kamsitilishiga yoki obro'sizlantirilishiga olib keladigan yolg'on axborotni tarqatish javobgarlikka sabab bo'lishini eslatib o'tamiz